xabaringiz bor yangilangan konstitutsiyada habes korpus instituti ko'lamini yanada kengaytirish maqsadida shaxsni qirq sakkiz soatdan ortiq sudning qarorisiz ushlab turish mumkin emasligi telefon so'zlashuvlarini eshitishga va tintuv o'tkazishga faqat sud ruxsat bersagina amalga oshirilishi mumkinligi belgilandi shu bilan birga miranda qoidalari konstitutsiya darajasida belgilanib insonni nohaq jinoiy ta'qibdan ayrim tergov organlarining noqonuniy xatti harakatlaridan himoya qiladi inson huquqlarini himoya qilishda advokatlarning rolini oshirish ularning prokurorlar bilan teng tortishuvchanlik prinsipi asosida faoliyat ko'rsatishni ta'minlashga qaratilgan yangi konstitutsiyamizga advokaturaga bag'ishlangan yangi bob kiritilgan joriy yilda umumxalq referendumi asosida bosh qomusimiz yangilandi ta'kidlash joizki konstitutsiyamizda o'zbekiston respublikasida inson huquq va erkinliklari xalqaro huquqning umum e'tirof etilgan prinsiplariga asosan kafolatlanishi qayd etilgan konstitutsiyaviy islohotlar natijasida asosiy qonunimiz mazmuniga inson huquqlari himoyasiga oid qator progressiv normalar kiritildi jumladan konstitutsiyamizga butun jahon e'tirof etilgan oltin qoidalardan biri miranda qoidasi kiritilgan konstitutsiyamizning yigirma sakkizinchi moddasiga asosan gumon qilinuvchi ayblanuvchi yoki sudlanuvchi o'zining aybsizligini isbotlashi shart emas va istalgan vaqtda sukut saqlash huquqidan foydalanishi mumkin hammamiz bilamizki qoida barcha rivojlangan davlatlarda amal qiladigan jinoyat sodir etishda gumon bilan ushlangan shaxs huquqlarining asosiy bir kafolati hisoblanadi ushbu qoidaga asosan shaxs jinoyat sodir etishda gumonlanib ushlangan vaqtida quyidagilardan xabardor etilishi shart birinchidan qum, gumon qilinuvchi ayblanuvchi yoki sudlanuvchi shaxs sukut saqlash huquqiga ega va har qanday gapi sudda unga o'ziga qarshi ishlatilishi mumkinligi to'g'risida o'ziga tushunarli sodda tilda tushuntiriladi gumon qilinuvchi ayblanuvchi yoki sudlanuvchi shaxs advokat bilan maslahatlashishi va bu advokat birinchi so'roqdan boshlab barcha jarayonlarda ishtirok etishi mumkinligi to'g'risidagi qoida ham muhim agar shaxsning advokat yollashga imkoniyati bo'lmasa davlat tomonidan ta'minlanadigan bepul ravishda advokat xizmatidan foydalanish huquqiga ega bo'ladi eng muhimi jamiyatda gumon qilinayotgan shaxs tergov oldidan o'ziga aytilgan haq huquqlarini tushungani tasdiqlamog'i lozim shuni ta'kidlash kerakki miranda qoidasi milliy qonunchiligimizda ham o'z aksini topgan xususan jinoyat protsessual kodeksi normalariga asosan shaxs o'zining ko'rsatmalaridan jinoyat ishiga doir dalillar sifatida unga o'ziga qarshi foydalanishi mumkinligi haqida xabardor bo'lishi va nimada ayblanayotganligi bilish huquqiga egadir shuningdek mazkur normada shaxsga o'zining aybdor emasligini yoki ishning boshqa biror holatlarini isbotlash majburiyati yuklanishi mumkin emasligi kafolatlangan miranda qoidasining konstitutsiyaviy ravishda belgilanishi jinoiy taqib ostiga olingan shaxslar gumon qilinuvchi va ayblanuvchilar huquqlarini ta'minlovchi real kafolat bo'lib xizmat qiladi xullas yangilangan konstitutsiyamiz asosi bitta ezgu g'oya inson qadri uchun g'oyasi atrofida tubdan qayta yaratilganini ko'rishimiz mumkin demak yangi qomusimiz inson huquqlari va erkinliklarining kafolati bo'ladigan inson ug'urlanadigan huquqiy hujjatdir xulosa qilib aytganda yangilangan konstitutsiyada inson huquq va erkinliklari qonunlarimizning har bir vazirlik va idora faoliyatining mazmuniga aylanishi qat'iy talab sifatida belgilangan bu o'ta muhim mezon o'zbekiston prezidenti uqtirganidek davlat organlari hamda mansabdor shaxslarning faqat va faqat fuqarolarning manfaatlarini ko'zlab faoliyat ko'rsatishiga asos bo'ladi